Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar, qandaysizlar? Mana bizlar bugun yangi kontentimizni olib borishga qaror qildik. Mana bizlar kim men bilan birga bir o'ynamoqchi bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirsin IDlarini va men durustga tashlayman. Va akalar, mana biz o'yinga kirdik. Mana hozir boshlanyapti o'yin. Mana ko'rishlaringiz mumkin, buni sha'nisi juda ham 0, meniki yutish sha'nishim juda ham ko'p. Buni sostavga kiringlar. Endi mana sostavimga kiringlar. O'zlaringiz solishtirsangiz ham bo'laveradi. Mana bizlar boshladik o'yinimizni. Alvarezdan zarba afsuski o'xshamadi va Entoni o'zini xavfli zarbasini yo'lladi va gol. Hisob 1-1 tenglashmoqda. Rice'dan pas bo'ladi va Alvarez gol urmoqda. Boshlanyapti o'yinimiz. Entoni Kvaratskhelia pas va gol. Va Alvarez o'z tepada ekan va gol. Kvaratskhelia va zarba va gol. Kim men bilan o'ynashni xohlamoqchi bo'lsa, birga bir yarim poyla yoki polniy ataka o'ynamoqchi bo'lsalaring, opisioniyaga yoki kommentariyaga yozib qoldirsanglar bo'ladi. Hammalar bilan birga bir o'ynaymiz. Podpiska tashlab like bo'lsangizlar, bizning rivojimizga o'zingiz hissangiz qo'shinglar. Mana Lamparddan pas, Kvaratskhelia va gol. Alvarez zarba va gol emas. Kvaratskhelia o'zini super zarbasini yo'llamoqchi edi. Sizga o'xshamadi do'stlar. Entonining zarbasi. Kvaratskhelia va gol. Va o'yinimiz ham o'z nihoyatiga yetib bormoqda do'stlar. Va Entoni va Kvaratskhelia 14 hisobida o'yinimiz tamom bo'ldi do'stlar. Mana bizlar yutganimiz uchun o'zining yutuqlarini bermoqda. Va yana o'yinni boshlab yubordik do'stlar. Mourinho degan do'stimiz bilan tushdik. Bu tepada kelib turgan do'stimizga rahmat bermaysizlar. Mana meni shansim juda oz, uni shani yutish shanisi juda ham ko'p do'stlar. Hozir o'tamizmi yo'qmi? Ko'rib olamiz. Mana meni sostavim. Uning sostavi juda ham kuchli do'stlar. Mana do'stlar, Alvarez zarba yo'llab ko'radi va afsuski noto'g'ri zarba. Kvaratskhelia gol. Stop 1-0. Va Lamparddan pas va Kvaratskhelia Lampard Kvaratskhelia va gol. Va Entonidan pas ko'ramizmi? Yo'q, o'zi tepmoqda va Entonidan gol. Kvaratskhelia zarba yo'lladi. Afsuski noto'g'ri zarba. Entoni o'zi aldadi va pas ichkariga va afsuski gol emas. Lamparddan pas, Alvarez gol. Va Kvaratskhelia ketdi Kvaratskhelia. Orqaga olmoqda va zarba yo'llaydi va gol. Va yana Tonalidan pas bo'ldi. Afsuski Kvaratskhelia yetib kelmadi do'stlar. Alvarezning o'zi zarba yo'lladi va gol. Kvaratskhelia va Alvarez va gol emas. Tonali, Kvaratskhelia va Alvarez va gol. Hisob 7-7 do'stlar. Tonalidan pas. Kvaratskhelia Nesta. Kvara gol. 8-7 hisobida o'yinimiz tamom bo'ldi do'stlar.
Mana yana yutdik. Har bir yutganlaringizga bitta yulduzdan o'zi qo'shib beradi do'stlar va o'zini sovg'asi yana. Do'stlar, endi uyga kiramiz va hozir zadaniyani bajarishimiz kerak bizlar va mana zadaniyamiz bajarildi. Yana bir o'yinchimizni rankini ko'tarishimiz kerak. Bu zadaniyada rank up one player deb qo'ydi. Mana shunga kiramiz do'stlar. Kirganimizdan keyin biz masalan har xil o'zlarimizni yoqtirgan o'yinchimizni rankini oshirishimiz mumkin do'stlar. Masalan, Antonini yoki Gilberto Silvani yoki Tonalini yoki kimni yana o'zlaringizga yoqqan o'yinchini kuchaytirsanglar bo'ladi. Yoki Kollarni kuchaytirmoqchi bo'lsalar rank up degan yeri bo'ladi. Mana shu yerga kirib kuchaytirsanglar ham bo'ladi do'stlar. Xohlagan o'zlaringizga yoqqan o'zlaringiz sostavinglarda bor o'yinchini kuchaytirsanglar bo'ladi. Biz Antonini kuchaytirishga qaror qildik. Antonini kuchaytirdik. Mana zadaniyamiz bajarildi do'stlar. Va bir yechaslarda Interwing Winger mashina poniga qo'ydik. Biz max qildik va yana kuchaytirmoqchimiz biz. 700 ga bosdik yo'qalar. Va yana o'zlarimiz Antonini kuchaytirib max full qilib tashladik va driblingni kuchaytiramiz bizlar do'stlar. Va hozir Antonini detalini ko'rib chiqamiz do'stlar. Detalga kirdik. Driblingni 195, speed 187 bo'ldi do'stlar. Antoni juda xavfli o'yinchi bo'lib qolmoqda va buni full qilmoqdamiz. Mana do'stlar, hozir biz ko'rib olamiz. Darrov mashina qilib boramiz akalar. Mana shu bizning kuchli o'yinchilarimiz bunga o'yiniga kirib ketmasligi uchun shuni qilyapman akalar. Mana 117 bo'ldi. Antoni va zadaniyamiz bajarilgani uchun bizlarga o'zini pakini beryapti va u yerda 300 ta monetga berdi. Rank up playerni yana shuni qilib kuchaytirsa bo'ladi. Bu ertaga yangi sovg'a beradi. Mana sizlarga 3 day deb qo'yganda yana hozir mana buni bajarmoqchi bo'lsanglar, o'yinchini o'rniga o'yinchi qo'yishlaringiz kerak bo'ladi, lekin bizlar buni bajarmaymiz. Prost sinash uchun, sizlarga jo'shitish uchun bu narsani qilib kelmoqchi bo'ldik. Lekin biz buni qila olmadik. Mana shu 11 ta o'yinchilarni ham mana shu o'zlarini zaminda turgan o'yinchilarni qo'ysanglar va bitta o'yin o'ynab chiqsanglar, zadaniyalar bajarilishi mumkin do'stlar. Mana Martinesni qo'ydik, lekin bizlar bu zadaniyani bajarmaymiz. Va mana swap one glorious Ares player to swap all players dotdi. Chanoqlini qo'yib ko'rdik va yana o'zlarimiz saslavga qaytardik biz mana do'stlar. O'g'rimiz kuchaymadi. Yana shu yerga qaytyapmiz va bu yerga kelsanglar, watch mana shu zadaniyani bajarsanglar, sizlarga 100 ta olmos, 60 ta olmos beradi va mendan o'zini zadan podarkasi bo'ladi. Sizlarga beradigan mana sizlarga berdi va yana toza kunlik ochildi. Buni bajarmoqchi bo'lsanglar, mana shu yerga kirasizlar va o'zi go degan yerga kirasizlar va zadaniyani bajarsanglar, o'sha zadaniya ochiladi va sizlarga o'sha yerdagi zadaniyaning podarkini beradi do'stlar. Bajarib bo'lganlaringizdan keyin umidda kunlik zadaniyalar bo'ladi do'stlar. Activation zadaniyasini bajarsanglar, mana shu yerda podarkini beradi sizlarga. Va o'yinchilarini qanaqa qilib kuchaytirmoqchi bo'lsanglar yoki sotmoqchi bo'lsanglar,
qanaqa yordam kerak bo'lsa kommentariyaga yozsanglar bo'ladi. Va mana bu yerda kapitan shug'ulon chik deganlar bor. O'zlaringni kapitanlaringni yoki jarima tepadigan yerlaringni o'yinchilarini ko'rsanglar bo'ladi. Bu yerda turnat o'zini fintini mana ko'rsatib beraman. Xohlagan fintlaringni ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu Rainbow o'yinchini ustidan to'pni olib o'tadi. Do'stlar, mana yana qaytdik. Albatta podpiska bilan like bosishni, kontentimizga rivojlanishlaringizni qo'shib qo'yishlaringizni iltimos qilib qo'yarmiz do'stlar. Iltimos podpiska, like bosishni esdan chiqarmanglar. Mana hozir sizlarga qanaqa qilib mana bunga kresllar va grafik degan do'stlarini grafikalarni tursanglar bo'ladi do'stlar. Mana bu yerda toza yangi sezon kelgan. Kirasizlar. Bu yerda o'zinglar xohlagan odamlaringni sotib olsanglar bo'ladi. Gareliya degan yerdan mana Liverpool o'yinchilari kelgan. Manchester City va Kante kelgan. Bernardo Silva, Xabi Alonso. Men Xabi Alonsoni olmoqchi edim. Va olaman ham. Va bu yerda Real Madrid o'yinchilari kelgan. Vinicius, Raul, Makelele, Ronaldo, Beckham, Casillas, Federico Valverde, Pushka nom bilan tanilgan va Carvajal hozirda Real Madridda o'yinni asosiy tarkibda tushmayapti do'stlar. Luis Figo bor, Casillas bor. Casillas ham kelgan do'stlar. Va do'stlar, mana sizlar bilan keyingi videolarimiz chiqishini xohlasanglar, akkauntlaringizni 0 dan 1 gacha tiklamoqchi bo'lsanglar, menga murojaat qilasizlar. Kommentariyada qanaqa muammo bo'lsa, o'shani yozib qoldirasizlar va like va podpiska bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Sizlardan iltimos so'rab qolamiz. Like va podpiska bosib qo'yinglar. Xayr do'stlar.